Zirobotuman Do'stlik mahallasi hududidan o'tgan 4K626 avtomobillarining 30-chi kilometrida o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilyapti. Ushbu yo'l transport hodisasi o'qiga joyiga yetib kelganimizda soat 3:00 lar chamasida Chakman rusumli transport hodisasi ustida qum mahsulotini ortgan holda Termiz shahar yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan paytida undan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia 3 rusumli transport hodisasi haydovchisi 100 metrlar chamasidagi mahalladan chiqib kelib, chalg'ish natijasida transport hodisasi Chakman rusumli transport hodisasi yo'nalishiga chiqib ketib, to'qnashuv sodir etgan. Yo'l transport hodisasi natijasida alangalanish yuzaga kelgan Nexia 3 rusumli avtomashina ichida qolib yonib ketgan. Men koridor 2 yo'ldan chiqdim. Shunda kelib-keldim. Oldimdan naprotiv menga mashina 30 metr, 25 metrdan dalni yoqib kelardi. Men dalni yoqib, signallarni bosdim, u hech yerga ketmadi. To'g'riga menga lob-lob urildi, ikkovimiz zevrga qarab burilib ketdik. Mashina o'chib qoldi. Shunday pastga tushib, zevrga tushgandan keyin mashinadan tushdimda, gazni yoqdim, akkumulyatorni o'chirdimda, orqaga borib mashinani ochaman deyman, ochaman, mashinani ichi yonyapti, ichida odam ko'rinmaydi. Keyin shoferlar chaqirib, shoferlar kelgan, bu yoqqa yordam beringlar dedim. Men bordim, mashinadan aldim tushdim. Tushirdim. Aldim tushdim, foydasi yo'q. Ichkari salon ichi yonib ketdi. Transport bo'lsangiz, harakatlanish vaqtida tezligi necha edi? Kimniki? Sizniki. Meniki 60-50 edi. 60-50 edi. Qancha yuborganingiz? 30 kun. 30 kun. Hozir biz o'sha mashinangizni tarozi chaqirdikda, o'sha voqea joyiga olib boryapti tarozi. Mashinangiz taroziga ortsa, 30 kundan ortiq yuk bo'lsa, javobgarlikni o'zingizga olasizmi? 30 kun. Nima sababdan sutkalarning qorong'i vaqtida harakatlanasiz? Yuk kunduzi yurib bo'lyapti. Nimaga? Qaynab ketyapti mashina. Mashina qaynab ketyapti. Temperatura 100ga chiqib ketyapti. 30 yillik haydovchisiz. 30 yillik haydovchilik faoliyati davomida biror marta yo'l transport hodisasi sodir bo'lganmi? Biror marta bo'lmagan. Zirobot tumani hokimining birinchi o'rinbosari aynan yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash borasida komissar raisi hisoblanadi-da. O'sha hokimga biror marta tarnoma kirgizganmisiz, borganmisiz, murojaat qilganmisiz? Ushbu hududda shu yo'l belgilarini o'rnatishimizga qaramasdan mana qurilish kompaniyalari yoki qurilish firmalari tomonidan og'ir turdagi yuk tashish transport vositalari harakatlanyapti, yo'limizni sifati buzilyapti, ta'mir talab bo'lib qolyapti deb aytganmisiz? Aytilgan. Qachon, kimga aytganingiz? Bitta karyer borda, 7-tami 8-ta karyer bor. Viloyat bo'yicha shu yerdan yuk tashiladi. Yozma ravishda murojaat qilganmiz. Kimga? Viloyat boshqarmamizga ham, nimaga ham, tuman hokimiyatiga ham. Undan tashqari o'sha hozir aytayapsiz, 7-taga yaqin karyer bor deyapti. O'sha karyerlarga borib ham sizmi, xodimlaringizmi biror marta targ'ibot, tashviqot ishlari olib borganmi? Ushbu hududdan harakatlanish mumkin emas. Bunday og'ir turdagi yuk tashish transport vositalari yo'llarimiz sifatiga ta'sir qilyapti, o'zini ziyonli yetkazyapti degan ma'noda bir gapirilganmi? Harakat xavfsizligi bo'limimiz chiqqan karyerlarga chiqib, shunday tushuntirishlarni olib borgan. Yo'l belgilari o'rnatyapmiz, o'qitishayotgan og'irlik, cheklangan og'irlik yo'l belgilari o'rnatyapmiz. Hozir bu holatdan keyin o'zingiz uchun qanday xulosa chiqaramiz? Endi ishni qanday tartibda tashkil qilmoqchisiz? Biz harakat qilamiz, baribir yo'llarimizga e'tibor berishga, yo'l ba'zi bir eskirgan yo'l belgilarini almashtirishga, almashtiryapmiz ham. Bitta ikkita baribir hammasini ulgurolmayapmiz almashtirib. Bundan keyin bunday holat bo'lmasin, biz harakat qilamiz. Kamchilik bo'lmasin deganda. Voqea joyiga kelib, avtomobil yo'li holati ko'rikdan o'tkazilganda quyidagilar ma'lum bo'ldi. Yuqori tezlik cheklangan 3:24, o'qqa tushayotgan og'irlik 3:12, yo'l belgilari o'rnatilganligi, yo'l yotiq chiziqlari chizilganligi, yo'l oxirgi marta yamoq ishlari may oyida amalga oshirilganligi ma'lum bo'ldi. Mana shu yo'ldan necha yildan beri foydalanasiz mana o'zingiz haydovchi sifatida? Yo'lni sifati talabga javob beradimi? Javob bermaydi, mana ko'rinib turibdi, ko'rinishdan yaxshi emas. Asfalt yo'q. Narkomonlarimiz bizni sopol tepadi, vabshe asfalt yo'q deb yotibdi necha yildan beri. Necha yildan beri bo'ladi mana shu? 10 yillardan beri oshib ketdi. Juda yomon. Nariyada ham, narda to'da qishlog'i ham sopol tepaga kiradi, u yerda ham buzuq asfalt yo'q. Qishda qiynalasiz. Yozda ham qiynalamiz, chayni qara. Mutasaddilardan nima so'rardingiz mana shu yo'l masalasida? Yo'lning sifatini yaxshilab berishni so'raymiz. Mahalliy ahamiyatga ega bo'lgan yo'l deyapsiz. Gos talablari bo'yicha mahalliy ahamiyatga ega bo'lgan yo'l talabiga javob beradimi?
mahalle ahamiyatga ega bo'lgan yo'l talabiga javob beradi. Yo'limiz bu razmetka chizilgan yo'lning yeni belgilangan nima me'yorga to'g'ri keladi. Xo'p, yo'l belgilari o'rnatilgan. Lekin hozir yo'l belgilarini biz ko'rib ko'zdan kechirganimizda ko'p yo'l belgilarimiz sifati o'zi talabga javob bermaydi. Tunda yorug'lik qaytarmaydi. Bitta yo'l belgimiz shunday, qolgani shu nima yonatilgan yo'l belgilari. Yo'l qurilish tashkilotlaridan yoki yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan kelib ogohlantirib ketilganmi? Gay xodimlari ham kimga tarozi qo'yib o'lchib ketdi. Ogohlantirganmi? Nima sababdan yana shunday tartibda ortib beryapsizlar transport ustalariga yuk? Kechagi bugun vaqtida biz belgilangan me'yordan ko'p ortganimiz yo'q. Belgilangan me'yordan ko'p ortilmagan, qancha ortilgan bilasizmi shuni? 30 kubi. 30 kubi? Aniq. Hozir biz o'sha transport vositasini taroziga chiqartirib olsak, unga belgilangan javobgarlik bo'yningizga olasizmi, bilmaysizmi? Olmayman yani. Saq kechagi o'zi shofir ham aytdi, u me'yorda otganman, otdi. Yo'q, mana ortirishni nazorati sizlarda bo'ladi, qancha otgan. Chunki siz o'sha yerdan pul olasiz, to'g'rimi? Summa to'lanadi. Mana o'lchash kerak-ku. O'lchash kerak, siz 30 kub olgan deyapsiz. Olishga olgan 30 kub. Tushuntira oldima nima bu yerda gap ekan? Mana shu yo'l transport hodisalarida bevosita bizni, sizni, hammamizni aybimiz bor. Nafaqat haydovchilar emas. Siz ushbu hududga harakatlanib kelayotgan haydovchilarga og'ayni. Men ortidan vazndan ortiqcha yuk ortib bera olmayman. Yoki bermayman deya olasiz. Deymanlar. Xulosa chiqardingizmi? Chiqardik. Bundan keyin ish qanday tartib yo'l? Tartibga kechasi endi ortmaymiz. Normadagi yuklarni ortib beramiz. Ushbu yo'lda xizmat olib boradigan 3-chi safarbarlik guruhi xodimlariga alohida yo'riqnoma berib, ushbu yo'nalishda o'qqa tushadigan umumiy og'irlik 10 tonnadan yuqori bo'lgan transportlar harakatlanishi cheklangan. Bu yo'nalishda tuni kun xizmatni tashkillashtirish va ushbu yuk transportlarining harakatlanishi cheklash uchun 3-chi safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektorlariga alohida yo'riqnomalar berildi va bundan tashqari ushbu hududda o'rganib ushbu hududdagi eskirgan namunadagi yo'l belgilarini yo'l almashtirish yo'l unitar korxonalari xodimlariga alohida topshiriqlar berildi va mutasaddi tashkilotlar bilan kelishib olindi. Yuk tashuvchi texnikalarni haydovchilari hozirgi kunda kechasi harakatlanyapti. Sababi ushbu yo'lda kunduz kuni va tunni kechasi kech soat 24:00 gacha yo'l patrul xizmati xodimlari reyd o'tkazadi. Hamda mana bu yo'lda znaklar ham bor. Og'ir yuk vazn transport vositalarini harakatlanish cheklanish bo'yicha mana bu haydovchilari har kuni ma'muriy bayonnoma huquqbuzarlik bo'yicha, qoida buzarlik bo'yicha ma'muriy bayonnoma to'ldirilganini bilib turib, haydovchilar tong otarda harakatlanyapti. Ushbu holat yuzasidan ham tungi reydlarni tashkil qilamiz. Bu bo'yicha ham naradlar tashkil qilib yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida reydlar tashkil qilamiz. Befarq qaramaslik kerak. Mana yosh navqiron yigit mana hozir oramizda yo'q. Odamning hayotini, o'zimizning hayotimizni o'sha odamning hayotiga yo'q qo'yib his qilsak, keyin biz yo'l harakati qoidasiga amal qilamiz. Jamoat sifatida yo'llarimizda harakatlanayotganmiz, befarq qaramaymiz.